Assalomu alaykum, hurmatli magazinchilar, obunachilarim. Panda divan kreslomiz yana yangi rangda. Ichlari полный сосна, российский мочалки, 25 плотный, заводской пружина, rezina qo'yilgan. Oyoqlari 100% yog'och. Orqalarigacha sifatli ishlangan. Jurnalning stollari MDF крашеный bo'lgan. Sifatlari zo'r. Buni расцветка lari ham bor. Mana bu расцветка larni ko'rsanglar bo'ladi. Качество lari zo'r, xudo xohlasa. И orqadagi rangi ham o'zgacha rangda. И bulari уголок kreslo bo'lgan varianti. Buni ham качество si zo'r. Buni ham qo'yganmiz. Kanalimizda ko'rsanglar bo'ladi. Bitta kreslo уголок varianti. Размер i 220 ga 320, сосна, российский мочалка, заводской пружина. Oralari yog'och 100%.